Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bor kelib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga yangi fasondagi, so'nggi modadagi, bir-biridan chiroyli, zamonaviy qilib tikilgan dvoyka va troykalarni taqdim etyapmiz. Ushbu ko'rsatilayotgan kiyim-kechaklar to'la ayollarimiz va o'rta vazndagi ayollarimiz uchun ham mos keladigan kiyim-kechaklardir. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описаниеda Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoning kommentariyasining boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram, YouTube sahifalarimni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni faqat Telegram kanalimizga, YouTube, Instagram barcha sahifalarimizga joylab boramiz. Xohlagan sahifamiz orqali ko'rib, buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizga reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz